teatralka fasonida siz nima qilishingiz kerak? Birinchi o'rinda matoni hisobini olishimiz kerak bo'ladi. Matoni hisobi, masalan, men hozir tayyorlab kelganim 260 mana bu bo'y. Sizga ham uyni balandligini 260 deb hisoblaylik. Siz o'zingiz unga qo'shib, ko'paytirib qilaverasiz. Uy balandligi 260. Endi bilasiz, teatralka fasonini pastki qismida osilishi bo'ladi va unga makaron tikamiz. Hozir ko'pincha makaronlar uzun qo'yiladi. Makaronni hisobini olib, men uy balandligidan 50 sm da minus qilaman. Ikki o'n qoladi. Endi bu 210 ni biz 3 ga ko'paytiramiz, qizlar. Mana 210 ni 3 ga ko'paytirsak 630 bo'ladi. Bu degani siz hozir 260 uyni balandligiga 630 olasiz. Bu ham agar makaroningiz 20 santimetrlik bo'lsa, agar makaroningiz 10 santimetrlik bo'lsa 40 santimetr minus qilasiz. 30 santimetrlik makaron qo'ysangiz agar 60 santimetr minus qilasiz. Shunisini e'tiborga oling. Endi karnizni rashyoti necha baravar? Karnizimiz rashyoti 2 baravar bo'ladi, qizlar. Masalan, 2 metrlik karniz uchun siz 4 metr mato olasiz. Mana shu karnizni razmerini ko'paytirib boraverasiz. Endi teatralkada biz qanday qilib bichamiz? Hozir bilasiz, xolodets degan materiallar bor. Imенно teatralkaga mo'ljallangan bu mato. Teatralka matosini enini 4 ga buklab olamiz, qizlar. Men buni hozir buklab ham ko'rsataman. Sizga hozir ozgina tushuncha berib o'tay. Matoni eni 280 bo'ladi. 280 ni 4 ga bo'lsak 70 bo'ladi, qizlar. Matoni 4 buklab 70 chiqarganimizdan keyin buni korsajni tikkan vaqtimizda buni teng yarmi qoladi. Bu 35 bo'ladi. Har bitta skladkangiz 35 santimetrdan bo'ladi. Siz kerakli razmeringizga, agar sizga hozir masalan 4 ta 35imiz nechta bo'ladi? 70, 140 bo'ladigan bo'lsa, 280 karnizingizga bitta nimani xolodetsda bitta eni yetmaydigan bo'lsa, yana yoniga yana bir en matoni olib, xuddi shunday qilib qo'shib, bir-biriga qo'shib olsangiz bo'ladi, qizlar. Mana 4 ta 35imiz. Bir 40 bo'ladi. Agar 140 sizda karnizingizga kichkinalik qiladigan bo'lsa, shuni rashyotini olib qo'shib boraverasizlar. Har bir teatralkani dumaloq joyi sizga 35 dan bo'ladi. Endi buni sizga men matoda ko'rsatay. Men hozir 4 ga buklab olganman. Qizlar, buni matoga 4 ta buklashdan oldin esingizdan chiqmasin, hamma vaqt kromkalarni olib tashlaysiz. Kromkalarimiz olindi, 4 ga buklandi va sizga mana shu shaxmatni chiziq yuqorisini tekislashga yordamchi chiziq bo'ladi. Mana shu bo'yicha tekislab kesib olasiz.
Endi bilsangiz kerak, teatralka fasonida eng asosiy narsa bu skladkalarda bir xil kelishida. Suv beringlar. Ko'mchilik 4 qavat qilib to'shagandan keyin ikki tarafiga отдельно chizib chiqishadi. Lekin qizlar ana shu chizish jarayonida nimagadir bugun yana hayajonlanyapman, hech uspokoyitsa qila olmayapman. Chizish jarayonida qizlar, bilasizmi, masalan siz katta joyda olasiz, uy baland bo'ladi. Mana 630 matoni siz oxirigacha chizib bordingiz. Bitta tarafni, ikkinchi tarafni chizib kelish jarayonida ozgina agar yarim santimetrga sizda bitta chizig'ingiz siljisagi, уже skladkalaringiz to'g'ri kelmaydi qizlar. Shuning uchun men sizga hozir buni oson variantini aytaman. Qizlar, mana shu skladkalarni biz chizishimizda, teatralkani har bir chizig'ini chizishimizda bizlarga aniq, masalan, mana shu formula bo'yicha mana shu santimetrda chizasan degan narsa yo'q. Bir xillar 15 chizadi, bir xillar 18, lekin o'zi qoidasi 15 dan 24 gacha chizsa bo'ladi. Shuning uchun hozir men sizlarga chiziqlaringiz bir tekisda chiroyli chiqishi uchun bitta yo'lini ko'rsatib o'taman. Har doim mana shu bo'yicha ishlasangiz, ishingiz ham skladkalaringiz bir tekisda chiroyli chiqadi, ham oson bitadi. Mana qizlar, matoni qarangizlar, 4 qavat qilganimda tepa qismini mana bu bilan bir xil qilib oldim. Santimetr. Yo'q berdi. Ta santimetr beringlar. Nimani orqasida? Bo'ldi, topdim. Kechirasizlar. Mana bu qo'ygan chizig'imiz bo'yicha qizlar, hozir biza birinchi o'rinda tepaga korsaj uchun 5 sm qoldiramiz. Bu 5 sm men hozir ko'tarib tepaga olaman. Mana 5 santimetrda chiziqdan ko'tarib oldim. Endi eng oson narsa, qarang qizlar. Mana shu shaxmatimizni har bir chizig'iga belgi qo'yib ketaverasiz. O'chadigan ruchkada shunday qilasizki, tagigacha o'tsin. Agar o'tmasa, orqa tarafidan ham chizib qo'ysangiz bo'ladi. Bu eng oson varianti qizlar. Chunki baribir xohlaysizmi, xohlamaysizmi, santimetr bilan chizib kelish jarayonida siljiydi. Bu boshida 1 mm, 2 mm dan farq qilib borsa, oxiriga borganda yarim santimetr, 1 santimetr u yoqqa ketaveradi qizlar. Bunda ham cho'zilmaydi mato, linoleum ustida bir xil qilib to'shab olgan bo'lasiz. Joydan siljitmasdan. Yonini yaxshilab dazmollab olasiz qizlar. Lekin mana bu joylariga uchugimizni pari bilan sal-sal yurgizib chiqasiz. Dazmol bilan chizib oldik. Endi boyasiga aytganimdek, mato 280, 4 ga bo'lsangiz 70 qoladi. Mana bu hozir 70 va yuqoridan korsaj uchun 5 sm qoldirdim.
5dan keyin har bitta linoleumda chizig'iga belgilab olaman. Bir tarafda avval belgilab, ikkinchi tarafda u tarafdan belgilasangiz ham bo'ladi. Mana boya belgilaganim, o'tib qilganimda o'chadigan ruchkada ketadi qizlar. Shuning uchun bemalol u taraflariga o'tishi uchun chizaversalaringiz bo'ladi. Mana bitta tarafni chizib oldik. Endi xuddi shu nimada bu tarafini ham chizaverasiz. Yana tekshirib ko'rasiz, matoni oxirigacha o'tdimi deb. Hammaga tushunarli bo'lyaptimi? Mana qizlar, to'liq chizib bo'ldik. Endi buni sizga mashinkada tikish jarayonini ko'rsataman. Mashinkani kirgizib berasizmi? Mashinka. Mana qizlar, buni chizganimizdan keyin ochgan vaqtingizda sizda tayyor chiziq bor. Mana chiziqlarimiz hammasi tayyor. Saç. Ulanda mashinkamiz. Qizlar, endi buni hozir boshini karsash haqini mana 5 sm qoldirgan edik. Mana shu 5 sm chizig'imizga mana bunday qilib skladkani olib kelamiz. Mana qizlar. Uchga buklaysiz. Ko'rinyaptimi? Uchga buklaganingizda bu chizig'ingiz o'sha skladka ostiga keladi. Hozir mashinkada kecha qaradim, ko'p joylari ko'rinmagan. Hozir sizga yaxshiroq ko'rinishi uchun tushuntirib o'tay. Menga yorug'lik yetadi. Boshiga zakrepka beramiz, qizlar. Va skladkalarni yuqoriga qaratib, endi tikib chiqamiz. Men yondan boshladim. Mana shu har bir chizig'imiz bizda hozir belgilangan har 70 sm da. Mana shu 70 sm chiziq bo'yicha ketaverasiz.
Mana shu skladka terish jarayoni juda ko'p vaqt olishini hisobga olib tayyorlab kelganman. Chunki hozir bu 260lik joyga sizga 630 mato hisobladim. 630 da har bitta 5 ta sizga chok tushadi. 5 ta chokni men skladkaga terib chiqqunimcha ko'pchiliklar kecha uxlab qoldi. Nargiz opa tishishni boshlagandan uxlab qoldik deyishdi. Qizlar tushunarli bo'lyaptimi? Savollar bo'lsa aytib turingizlar, men javob berib turay. Mana har bir skladkani olib kelib, mana shu chizig'imga qilyapman. Teatralka o'zi unchalik qiyin fason emas. Faqat bunga mato ko'p ketadi va vaqt. Har bitta skladkani tikib chiqish jarayonida vaqt ko'p ketadi. Shuna hisobiga ko'pchilik buni narxini balandroq hisoblashadi. Savollar bormikan? Aytib tursalaringiz, javob berib turaman. Tushunmagan joylarimi? Qizlar, bitta savollaringiz bo'lsa beringizlar. Qizlar doskadagini boshqatdan tushuntirishimni so'rashibdi. Aytib boraveraman, eshitasiz. Mana uy balandligi necha bo'lsa, uy balandligidan 50 santimetrda minus qilamiz. Nima uchun 50? Kachelamizda osilishi bor. Teatralka kachelasini osilish hisobiga va makaronimiz pastiga tikadigan makaronimiz hisobiga. Kachelani o'zi 30 santimetr osiladi. Siz unga necha santimetr makaron tiksangiz, o'shani yana qo'shasiz. Agar 10 santimetrlik makaron tiksangiz, uy bo'yidan 40 santimetrda ayirasiz. 20 santimetrlik makaronni qo'shsangiz, uy bo'yidan 50 santimetrda minus qilasiz qizlar. Va karnizni rashyotini 2 ga ko'paytirasiz. Chunki mana hozir biz matoni 4 ga bo'lganimizda 70 bo'ldi. Buni hozir tikish jarayonida yuqori karsaj qismini ham tikib ko'rsataman. Yarmi qoladi, 35 santimetr qoladi. Siz uni yana xohlasangiz kachelangizni kattaroq ko'rinishini, buni 38 gacha olib borsangiz bo'ladi, lekin yarmini qoldirsalaringiz yaxshiroq. Kachelalaringiz chiroyli turadi. Bitta qatorda tikdim qizlar. Matoyim hozir sizlarga obrazetsam kichkinaroq oldim, chunki buni to'liq hammasini tikuncha vaqt ko'p ketadi. Mana ikkinchi qatorimda qizlar chizig'i bor. Ko'ryapsizmi? Ko'rinyaptimi? Mana menga ko'rinyapti, mana chiziqlar va ruchka bilan chizganim. Mana shu ikkinchi chiziq bo'yicha yana xuddi shunday 5 santimetr yuqorisida karsaj hisobini qoldirib, o'sha karsajga deb ajratgan chizig'imizga pastdagi skladkani olib kelamiz yana. Pastdagi chiziqni 3 ga buklab olamiz. Boshiga zakrepka berib o'ramiz. Buni ustidan biz hozir sutash tikamiz. Shuning uchun men har bitta skladkaga zakrepka bermayapman qizlar. Agar siz kachelani sutash qilmasdan tiksangiz,
iloji boricha har bittasiga zakrepka berasiz. Chunki bir qavat ipni o'zi ushlamaydi. Keyin skladkani berish vaqtida birinchi skladkani ustiga ikkinchisini berayotganingizda qizlar 0,1 ustiga o'tsin. Chunki chok haqqini hisobiga ikkita skladka orasi ochilib qoladi. Osilishi hisobiga. Shuning uchun birinchi skladkani ustiga 0,1, ikkinchi skladkani o'tkazasiz. Uni santimetrlamasdan shunday o'zingiz ko'z bilan qilib ketaversalaringiz bo'ladi. Ko'rinyaptimikan qilayotgan nimalarim? Doska bo'yicha yana tushunmagan joylaringiz bormi, qizlar? Hamma vaqt uy bo'yidan kachalarni osilishini avval minus qilasiz, keyin qolgan sifrani 3 ga ko'paytirasiz. Chunki mana qarang, har bitta skladka ustma-usti o'tgani hisobiga 1 metrga 3 metr har bitta skladkamizga ketyapti. Shuni hisobiga 1 ga 3 ga 1ni 3 baravarga qilib ko'paytirib olamiz. Kecha xursand bo'ldim. Ko'pchiliklaringiz yaxshi tushunibsizlar. Bir-birlaringizga ko'rmay qolganlarga tushuntirganlaringizdan bilinib turibdiki, значит, yaxshi tushungansizlar. Kechagi kommentariyalarni o'qib, xuddi bitta zakazni topshirganda xursand bo'ldim. Menimcha bu eng oson yo'li bo'lsa kerak deb o'ylayman, chunki asosiy narsa teatralkada bilasizlar qizlar, mana shu skladkalarni bir-biriga kelmasligi. Bir tarafdan va ikkinchi tarafdan chizib chiqish jarayonida farq qilsa, yana asabiylashib, shuncha qilgan ishim deb boshqatdan qilib chiqishadi. Qizlar, buni to'liq ko'rsatmayman hozir sizga. Mana bu oxirgacha chizmayman. Men sizga bitta kachelarni ko'rsataman, qanday korsaj tikish, qanday makaronni tikish, qanday nimasiniki. Mana уже bizada kachelar hosil bo'layapti. Mana. Ko'rinyaptimi? Bir tekislab qilsa, mana kachelar hosil bo'layapti. Hozir bunga sutajni tikaylik. Birinchi qizlar sutaj tikib olamiz, chunki tepaga korsaj tikayotgan vaqtimizda sutajimizda boshi korsaj ichida qolishi kerak. Mana bu qismi. Shuning uchun birinchi buni tikib olamiz. Buni tikishda siz nimaga e'tibor berasiz? Sutajni o'rtasidan, agar sutajingiz ingichkaroq bo'lsa, o'rtasidan sal katta bo'lsa, ikki yonidan ham chok bersangiz bo'ladi. Hozir chiroyli gaflichalik sutajkalarimiz ham chiqqan. Ular ham chiroyli ko'rinadi. Lekin men doskada uzoqdan yaxshi ko'rinsin deb qora rangni oldim. Shu pardada qora rangni ishlatish yaxshi ko'raman-da. Qandaydir iziskanniy bir vid beradi-da. Hattoki Turkiyadan ham qora pardalar ko'tarib kelganman. Agar Instagramimda kuzatsalaringiz, agar qora ip olib keldimmi ekan?
Buni borib bugun oldim-u, qora ip olish esimdan chiqdi-ku. Qizlar tikaversam maylimi shu ip bilan? Bu obrazets-ku. Sizlarga tikib beraveray. O'z ipni almashtirishim kerak edi. Keyin qizlar e'tibor berasizlar, mana shu sutashkalaringizni mana bitta qatorga siz o'lchab oldingiz. Masalan, uyingizni kachelayasiga bitta tarafiga 2,5 metr sutashka ketadigan bo'lsa, pastroq bo'lsa, har biri mana shu razmerda bo'lishi kerak. Lekin tikkan skladkalaringiz o'zi 3 qavat mato bo'ladi. 3 qavat mato bo'lganligi uchun bir xilda bersangiz agar razmeri bir xil keladi. Keyin sutashkalarni tikishdan oldin dazmollab olasiz. Chunki bular ozgina dazmol nimaga kiradi? Kichrayadi. Sutashkalar dazmol vaqtida. Men buni boya qilib olgandim, qizlar. Chunki bu yerda to'liq udobstvolar hali biz qilmadik. Bu webinar bo'lganligi uchun tikishxonada hamma udobstvo bo'ladi, bemalol har bir ishingizni qilib ketaversangiz bo'ladi. Qanday baxrama tikasiz, qanday bu hammasini ko'rsataman. Juda ham oson qizlar. Parda bilan baravar qilib sutashkani kesib olamiz. Chunki bunaqa ostiga holi biz baxrama ham tikamiz. Endi ikkinchi skladkaga tikib olamiz. Sizga hech bo'lmasam bir donani to'liq ko'rsatay deyapman. Savollar bormikan? O'rtadan ketish kerak qizlar. Mana sizni stergan skladkangiz, chokingiz sutashkani o'rtasida bo'lishi kerak va chokni yana o'shani ustidan berib ketaverasiz. Biz boya zakrepka bermadik-ku har bir skladkaga. Mana shuni hisobiga biz zakrepka bermadik. Agar siz sutashka tikmasangiz agar iloji boricha har bir skladkani ustiga ozgina zakrepka berib ketaverasiz. Chunki bu osilib, og'irlik qilib, ochilib ketishi mumkin qizlar. Mana buni tikib oldik. Endi korsaj va baxramamizni tiksak bo'ladi. Hozir og'ir bo'lmasin, avval korsajimizni tikib olaylik. Chunki makaron va baxrama og'irroq bo'ladi. Endi qizlar qaranglar. Korsajni hozir avval to'liq tikib olamiz, keyin skladkaga olamiz. Mana boya sizga aytib o'tganimdek, boshini biz korsaj orasiga qoldirish hisobiga tekis qilib kesib oldik, chunki bu ipchalari chiqishi bor, bu nimani ichiga kirishi kerak. Hozir bu obrazets bo'lganligi uchun mana bunday boshini qo'yib ketay.
Buni korsaj tikib, keyin skladkaga olsak, skladkani olish osonroq bo'ladi. Chunki xolodets materialimiz sal cho'ziluvchan material. Cho'ziluvchanligini hisobiga siz santimetrga ozgina adashishingiz mumkin. Shuning uchun korsaj tikib olsangiz, уже mana bu qattiqligi hisobiga sizga santimetrni chiqarish osonroq bo'ladi, qizlar. Bilasiz, ziyodroq qilib olib, kesib olamiz, chunki buni orqaga qaytarib tikishimiz ham kerak. Buni ikkinchi qatorini ham cho'kirib olamiz. Mana ichkariga qoladi, ko'ryapsizlar, qizlar? Mana korsajimizni sutajni korsaj ichiga qilib olamiz va pastdan chok beramiz. Qizlar, pastdan chok berish vaqtida bizlarda mana bu birinchi bergan skladkamiz bu korsajga ilinadi, qizlar. Bunga biz hozir ustiga 7 qo'shib olishimiz mumkin edi, lekin agar 7 berib, chunki korsajimiz 7 sm bo'ladi. Shuni hisobini berib 8 ziyodqa bilan olsagaga kachelamizning skladkalari juda ham pastdan boshlanib ketadi va yuqori qismi juda ko'p qismi bo'sh qoladi. Buni birinchi skladkani ozgina o'zingiz qo'lingiz bilan mana bunday qilib yuborsangiz bo'ladi. Savollar bormikan? Teatralka fasoni mato tanlaydi, chunki buni har bir skladkalari tekis chiqishi kerak. Mana yana sutaj joyiga kelyapman va skladkamiz bor joyi. Skladkani ozgina pastga osilishini hisobiga pastga ozgina tushirasizda o'rta qismini. O'sha yarimta skladkani berib ketavering. Baribir bularni ustidan siz partiyara yoki baget qilasiz, u ko'rinmaydi. Mana qizlar, korsajni tikdik. Boya aytganimdek ko'ryapsizlar, skladkani ozgina qilib chiqarib yubordim. Endi mana shu korsajni siz o'rtasini belgilaysiz. Mana ikkita korsajni sutajni bir-biriga qilib o'rtani belgilaysiz. Ruchkanqaga qo'ydim. Doskada qolgan ruchka. Qizlar, mana qaranglar. Tikdik korsajni, ikkita sutajni bir-biriga qilib ikkiga buklab olasiz. Yaxshi. Ikkiga bukladingiz. Buni kattaroq joylarda birda xohlasangiz yerda qilib olsangiz ham bo'ladi. Mana o'rtaga belgi qoldirdingiz. Mana shu qismingiz hozir sizda 35. Chokdan chokgacha, mana bu chokdan mana bu chokgacha 35 bo'ladi. Buni o'rtasidan mana siz hozir 17,5 da olib tashlaysiz. o'n 17,5 da belgilaymiz. Buni har xil qilib yig'ish usullari bor. Men sizga ichkariga qilib ko'rsatay buni. Mana 35 qoldi o'rta. Endi mana bu skladkamizni
boya belgilagan o'rtamizni qilib, mana bunday qilib skladka berib yuborsangiz bo'ladi, qizlar. Xohlasangiz, mana shu skladkani yuzaga berib, mana bu skladkani yuzaga berib, siz 3 talik skladka qilib yuborsangiz ham bo'ladi. 3 talik qilsangiz, mana bu ko'rinishda bo'ladi. Agar kattaroq karsash bo'lsa, unda 3 talikka ham yaxshi chiqadi. Buni hozir men orqaga olay. Orqaga olib, mana shu skladkamizni o'rta chizig'ini skladka o'rtasiga olib kelib, yana bitta chok beramiz. Faqat har bitta bantovkani shunday qilib chiqamiz, qizlar. Yuqori qismi va pastki qismini. Mana qizlar, bu usti. Endi bizga ruchka kerak bo'lmaydi. Endi bahramasini tiksak bo'ladi. Yuqori qismi sotajlar tikildi, bu joylar tayyor. Agar tushunmagan joylaringiz bo'lsa, qizlar so'rashlaringiz mumkin. Men hozir mana sizga boya aytib o'tdim, 20 santimetrlik makaron qilyapman. 20 santimetr makaronni hisobiga uy bo'yidan men 50 santimetrda minus qildim. Chunki 30 santimetrlik kachelamiz osilishiga yana 20 santimetr qo'shilyapti. Shuni hisobiga siz uy bo'yidan 50 santimetrda minus qilasiz. Buni agar hozir bahramasini ham tikishini ko'rsatsam, bu bo'lishi kerak ekan, qizlar. Hamma vaqt bahrama tikish jarayonida biz bahramani mato ostiga qo'yamiz. Keyin yana bitta narsaga e'tibor berasiz. Bu cho'ziluvchan mato bo'lganligi hisobiga ozginadan yedirasiz, qizlar buni. Agar buni hozir tortib tiksangiz, ostidagi makaron cho'zilib yaxshi turmaydi. Nimaga aynan 17,5? Sababi nimada deyapti? Men 12 oldim. O'zi aslida 15 dan 24 gacha olinadi. Bu aniq chiqarilgan qonun qoida emas, qizlar. Sizni ishingiz oson va tez bitishi uchun men sizlarga mana shu shaxmatli linoleumimizda расстоянияsi har biri 17 bo'lganligi uchun 17 santimetrdan belgilab olishingizni aytib o'tdim. Chunki eng asosiy narsa teatralkada bu uni skladkasi. Skladka qanchalik ikki taraf bir xil bo'lsa, shunchalik har biri to'g'ri keladi. Agar boya aytib o'tganimdek, siz uni santimetrda ikki tarafni belgilab chiqsangiz, men garantiya beraman, sizniki ikki tomoningiz baribir 0,5 bo'lsa ham o'zgaradi. 0,5 1 santimetrga o'zgardimi, qizlar, skladkalar qochadi, to'g'ri kelmaydi bir-biriga. Unda siz bahramani tikish jarayonida ham qiynalasiz. Mana menda hozir sotashkani tikdim, menda bahramani tikadigan jarayongacha bo'lgan skladkalarim bir xil tugadi. Mana shu uchun sizni ham ishingiz oson bitishi uchun men sizga shaxmatnida to'shab ko'rsatib, mana shu asosida chizib olishingizni tavsiya qilaman. Mana qizlar, cho'lda tikyapman, svobodniy qo'yib, keyin tikish vaqtimizda ham qizlar, mana bu bahramani qarang. Hozir men makaronni tikib olganman. Makaronga bahramani tikdim. Makaronga bahramani tikish jarayonida bizlar ozgina tushiramiz. Makaronni tushiramiz, chunki yuza qismidan makaronimizni ustidagi nimalari ko'rinmasligi kerak.
Shuning uchun makaronni sal tushirib tikamizda va matoga chok berayotganimizda bu ostida, tul ostida ko'rinib turibdi. Tim bo'la qora rangda. Mana shuni uchidan qilib strochka urasiz qizlar. Agar hozir siz buni mana bu o'rtadan strochka berib qo'ysangiz, oldi qismida kachelani osilishi hisobiga mana bu qismi mana bunday bo'lib osilib qoladi. Shuning uchun endi hozir operatorlar mashinka ostini olib bera oladimi yo'qmi bilmayman. Hamma vaqt tikishingizda yuqori qismidan chok berasiz. Va bitta ozgina yaqinroq qilib ko'rsatingizlar. Chunki bunda makaronni tikishda ham o'zini qonun qoidasi bor. Qanchalik ishlaringiz chiroyli chiqsa, men ham shunchalik xursand bo'laman qizlar. Chunki bu kimdan o'rganding desa, meni nomim olganlaringizda rahmat desin. Ko'rinyaptimi? Qarang, mana svobodni qo'ydim sulni. Iloji bo'lsa sal o'zini nimasi bo'yicha yedirganda yedirmaysiz, lekin qo'lingiz bilan mashinkani ostida glavnisi siz matoni tortmang, cho'zilmasin. Bu xolodets materiali, xolodets materialimiz cho'zilish hisobi bor. Va makaronni ustidan, bahramani ustidan chok beryapman. Hozir yuza qismidan ham ko'rsataman, bu qanday ko'rinishga kelishini. Tez tikib tashlamaymiz qizlar. Tikuvchilikda eng asosiy narsa chok. Shoshilsangiz ham chokni tekis qilib chiqarishingiz kerak. Bahramani hozir qayirmadim qizlar. Teatralkamiz tayyor desak ham bo'ladi. Mana buni tikdim makaronini. Boya aytganimdek, ustidan strochka bering deganim sababi makaron kachela osilgan hisobida mana bu narsa sizga ustiga qayrilib qolmasligi uchun mana shu joyda mana bir tekisda chok berdik qizlar. E'tibor beringlar, mana yuqori qismidan bir tekisda chok berib olasiz. Hozir buni ilingan variantini ko'rsataman. Bu shunday matoki, sal bunday tortib tekislasangiz, yana skladkalari joyiga keladi. Teatralkamizni xuddi hozir sizga ko'rsatgan usulda tikib ildim. Agar hozir sizda skladkalar mana bunday bo'lib qolsa, bu to'g'irlash juda ham oson. Mana bitta tortsangiz, yana skladkalar o'z holiga keladi. Qizlar, ko'rdingizmi? Hech narsa kerak emas, yana o'z holiga keladi. Mana xohlaganini buzib bitta tortsangiz, skladkalar o'z holiga keladi qizlar. Buni asosiy nimasi mana shu skladkalarni bir xil kelishida. Shuning uchun sizga tavsiya qilyapmanki, mana shu linoleum chizig'i bo'yicha bir xil qilib 17 santimetrdan linoleum shaxmati. Mana shu bo'yicha chizsangiz, ikki tomonlama skladkangiz bir xil chiziqda kelsa, hamma vaqt mana bu skladkalaringiz bir tekisda chiroyli chiqadi.